Keladimi? Kelmaydimi? Keladimi? Kelmaydimi? A telefon qilsak bo'lmaydimi? Hozir askiyani paytimi? Og'ir bo'l, hozir keladi. Qanday ish tutmoqni otang biladi. A qorin ochib ketdi. Qovurilgan go'shtingizni birga uraylik. Bo'xchangizni oching, bo'ling. Yaqin kelma. Qorindan boshqa g'amni idrok etadimi shuuring? Ah, jaziramada o'z bolangizni jizza qilib qovuring. Bir bo'lak go'shtingizni qizg'anib, bankiringiz kelguncha ochlikdan o'ldiring. Bank dedingizmi? Nima xizmat? Buyuring. Assalomu alaykum, bobo. Va alaykum assalom, o'g'lim. Keldingizmi? Sal bo'lmasa issiqda ochlikdan o'lardim. Omonmisan, o'g'lim? Kelishingni bilardim. Bugun pensiya tarqatadigan kun, lekin sizga naqdim yo'q. Kartaga o'tgansiz-ku. Xaznalari ham bor, ukam. Mani qo'yaver, bo'tam. Xo'sh, qayoqqa yo'l olding? Bu issiqni avjida. Shu pensiyani vajida. O qirni ortidagi Tohir bobonikiga. Tohir zang'ar haliyam kartaga o'tmabdi-da. Chaqirib kelaymi, ota? Tek o'tir. Menga dallol kerak emas. Tohir boboning yumushi bizga malol kelgan emas. Bahonada ularni, sizni bobo yo'qlayman. Har pensiya kelganda, ha endi ham sayohat, ham ziyorat deganday. Barakalla. Shunday, shunday. Endi o'g'lim, gap bunday. Bu Tohirni arzasi. Kartaga o'tkazsin debdi. Yana allam balolar. Hammasi yozilgan kunday. Lekin bo'lishi mumkin emas. Nega? Senga nima farqi bor? Tohir senga hech kim emas. O'tkazavor kartaga. Har oyda pensiya tashib, qiynalmaysan ertaga. Bobo, bir gap aytaman. Faqat qolsin o'rtada. O'tgan yili boboning arizasini olganman. Kartaga o'ting, o'ting deb quloq miyasini yeganman. Xursand bo'lib ortimga qayrildim-u so'z qotdi. Mening umr quyoshim, bolam deyarli botdi. Omonat jon rishtamda ulab yashayman, bolam. Bugunimu ertamni har oy pensiya olib kelib, suhbatingga o'rgatib qo'yuvding-da odamni. Men yolg'izman, bilasan. Bolalarim shaharda. Har kuni yo'l poylayman, oqshomlar u saharda. Yo'qolib ketma, bolam. Bir-bir chaqchaqlashgani keptur yo'ling tushganda. Keyingi oy bir kep ket, shaftolilar pishganda. Shundan buyon boboni har oy yo'qlab kelaman. Tohir bobo pensiyaga muhtoj emas, bilaman. Bolalari shaharda, pul jo'natar hammasi. Lekin bobo insonning, suhbatlarning gadosi. Ah, keldizmi yigitni guli? A o'lib qolsin bobosi. Oyda bir bobo bilan yarim soat biz birga. Jami 4 soat vaqtim sarf etiladi yo'lga. Yo'lim og'ir bo'lsa ham malol olmayman dilga. Yozda quyosh, kuzda sel, qishda chap berib qorga. Shu yarim kunlik vaqtim qancha quvonch va baxtu qancha shodlik ulashar bir intizor ko'ngilga. Yigitlikda bo'ri-yu lochinlar ovlaganman. Chiqib hov anavi qirga. U paytlar bobong ham abjir bo'ydoq edi-da. Qo'ng'ir ayiq jon bergan bobongni qo'ltig'ida. Keyin o'zim kiyikni bolasiday nishon bo'ldim. Momongni miltig'iga. Obbo boboy. Pensiyani olib keldim. Tohir bobo, qanisiz hoy? Pensiyangni nari qo'y. Bu bobolar ichgan ko'k choy. Issiq, puf puf qiling toy. Boshing aylansa yurma. soyada dam ol, xo'mmi? Tohir bobo har oyda yo'llarimni poylaydi. Har yoz pishsa qo'ynimga shaftolilar joylaydi. Har safar duo qilib yaxshiliklar tilaydi. Ammo o'zi bilmaydi. Tohir bobo bilmaydi. Uning har gurungidan, duoyu tilagidan qishin yozin ko'nglimda shaftolilar gullaydi. Keksalarning duosi qanotdir har onimda. Mana o'sha ariza. Bir yildirki yonimda. Balli o'g'lim, yaxshilik ikki dunyo qaytadi. Navoiy bobo aytadi. Kimki bir ko'ngli g'aribning xotirin shod ayladi, oncha borkim Ka'ba vayron bo'lsa obod ayladi. Tohir bobongni bolalari bugun shaharga olib ketdi. Sanga ariza berib ketdi. Xizmatingga rozi bo'l. Bor bo'l turguncha olam. Men ketyapman. Pensiyamni kartaga o'tkazib bolam. Bir yonimga o'tib tur, shaharga yo'ling tushganda. Ammo qishloqqa kelib tur. Shaftolalar pishganda. Ha, o'pkam to'lib ketdi. Nima deysan? Ko'zimga pashsha kirib ketdi. Bu yil ham hosilidan sanga ilingan ekan. Ochingchi, nima ekan? Ha, shaftoli ham bormidi hali? A 3-4 ta oling qani. Bitta bo'ldi. Yetadi. Nafsingga qiron soni. Manov tugunni ham olvor. Yo'lda tamaddi qilib ol. Ko'rishmasak xayr o'g'lim. Bobo, hali qishloqdan ayro bo'lmaydi yo'lim. Kartaga o'tmaganlar qishlog'imizda hali bor. Hali Baxshila bobo, tag'in Zamira momom bor. Ha, Oston jo'ram bilan Qutliboy bobong ham bor. Qayda bo'lsang ham ulim, duo olu omon bo'l. Keksani ardoq etgan toza qalbing tomon bo'l. Kutib qolishdi. Ketdim. Xayr, ko'rishguncha bobo. Yana pashsha kirdi, obbo. Keksalar el fayzi, ulug' qadriyatlar o'lmasin hech zamon. Ketdik. Sayohat tamom. Mayobga yetar davom. Otam, ko'ngilga yaqin olib hazil qilaman-da siz bilan. Yuring, choyxonaga borib mehmon qilay jiz bilan. Bu ishing yaxshi, bo'tam. Baxtimga omon bo'ling. Ha, o'zimni bag'rikeng otam. Xalqimiz omon bo'lsin. Xizmatdamiz elga biz. Bir asr 49 yil biz xalq bilan birgamiz.